Assalomu alaykum. Xabardor.uz'da yangiliklar. Tashqi ishlar vazirligi 1-fevraldan O'zbekiston va Xitoy o'rtasida aviaqatnovlar to'xtatilganiga doir ko'plab murojaatlar kelib tushayotgani munosabati bilan Xitoy tomoni bilan charter reyslar tashkillashtirish masalasi ustida ish ketayotganini ma'lum qildi. Qayd etilishicha, charter reyslar maqsadi xizmat safari va ta'lim olish maqsadida Xitoy hududida, jumladan Uxan shahrida bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolarini evakuatsiya qilishdan iborat. O'zbekistonning Pekin shahridagi elchixonasi ma'lum qilishicha, 1-fevral holatiga ko'ra Uxan shahrida 81 nafar yurtdoshimiz bor. Ular bilan telefon hamda WeChat ijtimoiy tarmoqlar orqali aloqa o'rnatilgan. Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi O'zbekistonning Istanbuldagi konsulxonasi hamda Bursa viloyati Usmon G'ozi tumani hokimligi hamkorligida joriy yilning 1-fevral kuni Bursa shahrida joylashgan dunyodagi eng katta panorama muzeyida Turkiya adabiyotining eng yirik adibi, shoir, olim va davlat arbobi Mir Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligi nishonlandi. Qo'mita delegatsiyasi Bursaga tashrifi davomida Usmon G'ozi tumani hokimi Mustafa Dundor bilan ham uchrashuv tashkil etildi. Mustafa Dundor O'zbekistonga bir necha bor tashrif buyurganini, buyuk tarixiy allomalarni yetishtirgan, boy ilmiy va madaniy merosga ega beqiyos o'lka ekaniga guvoh bo'lganini e'tirof etdi. 1 marta Xitoydan tashqari hududda Filippinda koronavirusdan o'lish holati qayd etildi. 44 yoshli erkak koronavirus yuqtirgan Filippindagi ikkinchi shaxs sifatida qayd etilgan, deyiladi xabarda. Ma'lum bo'lishicha, u 1-fevral kuni vafot etgan. Eslatib o'tamiz, koronavirus ilk marta o'tgan yilning dekabrida Xitoyning Uxan shahrida qayd etilgandi. 2020 yil yanvar oyi oxiriga kelib, shahar va unga tutash aholi punktlari infeksiya tarqalishi oqibatida yopib qo'yildi. Bugun 2-fevral holatiga ko'ra koronavirus qurbonlarining umumiy soni 300, uni yuqtirib olganlar esa 14380 nafarga yetgan. 328 kishi virusdan to'liq davolangan. Hozirda mazkur virus Xitoydan tashqari dunyoning 23 mamlakatida qayd etilgan. AQSh davlat kotibi Mayk Pompeo Qozog'istonni Amerika kompaniyalari bilan hamkorlik qilishga chaqirdi. Bu haqda u Qozog'iston tashqi ishlar vazirligi rahbari Muxtor Tilyoberdi bilan bo'lib o'tgan muzokaralardan so'ng aytib o'tgan. Biz Qozog'istonning boshqa mamlakatlar bilan biznes aloqalarini yo'lga qo'yish borasidagi erkin tanlovni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. Biroq ishonch bilan aytishimiz mumkinki, Amerika kompaniyalari bilan sherikchilik qilish har qanday davlat uchun ham eng yaxshi natijani ta'minlaydi, deya uning so'zlarini keltiradi. Mayk Pompeo bilan muzokaralarimiz Qozoq-Amerika hamkorligining sifatli rivojlantirish yo'lidagi sa'y-harakatlarni yana bir bor tasdiqladi. Bugun biz pragmatik ruhda amerikalik sheriklarimiz bilan mamlakatlar sarmoyalar, yangi texnologiyalar, bilimlar, shuningdek jahon standartlari manbai sifatida qaraydi, deydi Muxtor Tilyoberdi. Bundan tashqari, Pompeo va Tilyoberdi AQShning sanksiyalar siyosati sharoitida respublikaning iqtisodiy o'sishi masalalarini muhokama qilishdi. Murodjon Ahmadaliyevga O'zbekiston iftixori faxriy unvonini berish to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Mamlakatda jismoniy tarbiya va sportni keng ommalashtirish, jahon miqyosida o'zbek sporti shon-shuhratini yanada oshirishga qo'shgan munosib hissasi, xususan Amerika Qo'shma Shtatlarining Miami shahrida professional boks bo'yicha bo'lib o'tgan musobaqada yuksak azm, shijoat va mahoratini namoyon etib, O'zbekiston boks sporti tarixida ilk marotaba WBA va IBF yo'nalishlarida g'alaba qozonib, rekord natijani qo'lga kiritgani hamda mamlakat yoshlariga ibrat namunasini ko'rsatib, ularda milliy g'urur, ona vatanga muhabbat va sadoqat tuyg'ularini kuchaytirish borasidagi katta xizmatlari uchun boks bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi Ahmadaliyev Murodjon Qahhoro'g'liga O'zbekiston iftixori faxriy unvoni berilsin, deyiladi farmon matnida. Turinning Juventus klubi sokinlikda o'tkazgan qishki transfer oynasidan so'ng yozgi mavsum uchun sensatsion yangilik tayyorlamoqda. Klub transfer borasida yangi rekord o'rnatishi mumkin. The Sun xabariga ko'ra, Italiya klubi yozda Liverpool yetakchisi Virgil van Dijk'ni sotib olishga tayyorlanyapti. Gap shundaki, turinliklar buning uchun 150 million funt sarflashga tayyor. Bu esa gollandiyalikka sayyoraning eng qimmat himoyachisi maqomini qaytarib beradi. Van Dijk bu unvonni o'tgan yozda Garri Maguire'ning Manchester United'ga transferdan so'ng yo'qotgan edi. Liverpoolning bu boradagi Juventus rejalariga munosabati hozircha ma'lum emas. Virgil van
Day ushbu mavsumdagi barcha turnirlarda 34 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta golli uzatmani amalga oshirdi. 2 yil oldin uning transfer narxi 84.165 million evroga baholangan edi. Siz xabardor.uz'da yangiliklar bilan tanishdingiz.